assalomu alaykum aziz obunachilar mana bugun man bekorga <laughs> uh, muhiba hamzani taklif qilganim yo'q chunki ayollardan kelgan uh, savollarga ayniqsa uh, ayol doktorni o'zini uh, tushunchasi va uni to'g'ri tushuntirib berishi manimcha uh, maqsadga muvofiq bo'ladi ko'p tarmoqli doktor d va doktor d ivf klinikalarining asoschisi va rahbari tibbiyot fanlari nomzodi md phd butun dunyo tan olgan tibbiyot jurnallarida ko'plab maqolalarning muallifi hozirgi kunda tibbiyot sohasida qilgan ko'plab ixtirolaridan doktor d klinikasi yevropa va amerika qo'shma shtatlarining nufuzli klinikalarida foydalanib kelinmoqda mustaqillikni o'n yilligiga bag'ishlangan eng yaxshi innovatsion texnologiya va tibbiyot sohasidagi ixtirolar tanlovi laureati butun dunyo va yevropa seksopatologlar uyushmasi a'zosi amerika reproduktologlar jamiyatining a'zosi seksopatolog reproduktolog androlog o'ttiz yildan oshiq tajribaga ega oliy toifali shifokor ergashev dilmurod saatovich muhiba hamzayevni mana ikkita katta tema bitta temamiz bugun jinsiy aloqa paytdagi og'riqlar to'g'risida juda ko'p ayollarimiza bebaxt o'sha nimada hayotida ularda garmoniya yo'q bu narsani yomon ko'rishadi iloji bo'lsa qochib yurishsa deydi shu eriga nisbatan borgan sari ko'ngli sov'ib ketgan kelmasa ham mayli faqat yaqinlik bo'lmasa bo'ldi juda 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 ko'p manaqa savollar bor <laughs> boshqalar bor <laughs> shularni man endi yig'ib qo'ydim siz o'ziz professional birinchidan o'sha doktor sifatida o'sha bizani obunachilarimizga sizni keyin juda hurmat qilishadi yaxshi ko'rishadi man ulardan kelgan savollarni ham ko'p o'qiymanda o'sha siz ularga tushunarli qilib tushuntirib berganingizga mana ko'p ayollardan <laughs> <laughs> man rahmatnomalar o'sha olganman shuning uchun sizga o'zimni ularni nomidan rahmatimni ham um, aytmoqchiman va mana shu quyidagi e, savollarga javob qilsakdek e, manimcha buni ikkiga bo'lsak kerak keyingi safar o'sha риgit to'g'risida keyingi safar bugun masalan o'sha jinsiy e, aloqadan og'riqlar e, bu nimalardan keladi qanday qilib bundan qutulsa bo'ladi e, umuman o'sha e, obunachilarga o'zizdan o'sha maslahatlar marhamat assalomu alaykum aziz obunachilar bugungi mavzumiz jinsiy aloqa paytidagi og'riqlarning asl sabablari bitta bitta har bitta punktda to'xtalib o'tamiz birinchisi qinni quruqligi qinni quruqligi birinchidan tayyorlanmasdan birdaniga keskin qo'pol jinsiy aloqani boshlanib ketishidan birinchidan paydo bo'lishi mumkin somatik kasalliklarni sababidan bo'lishi mumkin masalan hayzdan qovotgan ayollarimiz qin atrofiyasiga uchraydi chunki ularda o'zini estrogen ishlab chiqarish faoliyati buzilib ketgani hisobiga estrogen kam bo'lgani hisobiga qin atrofiya bo'ladi va bunaqa holatlarda jinsiy aloqa rohat emas qaytanga diskomfort og'riq olib keladi bunaqa holat biza maslahatimiz lubrikantlar ishlatish yoki bo'lmasam estrogen gestogen komponentli krem mazlar ishlatishni taklif etamiz keyingisi bu tug'ma anomaliyalar tug'ma anomaliyada masalan bir xil ayollarimiz tug'ma nuqsonlar bilan tug'ilishadi ularda qin devorida perigorodka, qin devorida qanaqadar kalta kalta to'qimalar соеdinitельная ткань hammadakideki emas standart emas ya'ni nuqsonlari bor to'qimalarda perigorodkalar bo'ladi bunaqa holatlarda biz operativ muolajalar taklif etamiz operativ muolajadan keyin jinsiy hayot o'z e, joyiga tushib ketadi uchinchi sabablardan biri yana eng katta sabablardan biri bu vaginizm hisoblanadi bu e, mavzuga necha marta to'xtalib o'tganmiz va bu haligacha ham o'z aktualligini yo'qotmagan sababi e, negadir o'zbekistonda uz, bizani e, yurtimizda vaginizm kasalliklari juda ko'p uchraydi man buni o'ylayman e, ayollarimizda ibo hayo kuchli bo'lgani uchun keyin bu mavzular to'ydan oldin ochilmasligi va bu mavzular cheklangan bo'lgani uchun ya'ni ularda seксуалnый vospitaniya ya'ni jinsiy tarbiya yo'qligini sababi hisoblaniladi ko'pincha vaginizm o'qimishli juda yam aqlli intellektual baland oilalarda uchraydi er xotin bir birini yaxshi ko'rib turmush qurgan bo'lsa ham yoki bo'lmasam bir birini uchinchi to'rtinchi marta ko'rayotgan bo'lsahamda vaginizm ya'ni kasal kasal tanlab o'tirmaydi vaginizm bo'lishi mumkin bo'lgan ayollarni ya'ni to'ydan oldin mana shu qizda vaginizm bo'ladi deb bo'lmaydi masalan yaqinda bo'lgan hodisa uch yildan beri turmushda er xotin kelishdi vodiydan ulardan anamnez yig'ayotgan paytda so'raladi to'ydan oldin qancha uchrashib yurdinglar Uh, to'ydan oldin biza atigi ikki marta uchrashuvga chiqdik va uchinchi marta biza chimildiqda ko'rishdik uh, albatta bu yerda vaginizm bo'lish foizi baland chunki birinchidan yangi uy yangi muhit yangi insonni oldida kiyim yechishi uh, va erkak kishi tomonidan qo'pollik bularni yeah. hammasi ustma ust vaginizm kelib chiqargan va uh, bunaqa holatlarda uh, kelin yangalar uydagilar qaynonalar hamma vaginizm borligini bilib ayol kishini аvле ko'proq uni koyishga tushihadi xuddi bu qarshilik ko'rsatayotgandek xuddi bir o'zini haligi bir narsaga solyotti deb aytamiz kuyga solyapsan deb yotib bering qo'yib bering ochib bering mana shunaqa qilb haligi yangalar toisida koyishga tushib ketishadi u yanada uni kuchaytirib yuboradi ular hattoki ko'rik paytida ham yetti kishi bo'lib kelishdi qaynona amma xola vacha ya'ni kabinet to'lib ketdida o'shanda aytildi ertadan boshlab vaginizm programmasi kursiga er xotin bila qatnaydi qolgan hamma uyiga vodiyga qaytadi bo'lmasa man dars qilmayman bo'lmasa ishimni boshlamayman deb shart qo'yildi buni qarangki 6 kunda hattoki o'n kungacha bormadi 6 oldukund, kunda bu juftligimiz qo'shilib ketishdi va ıı, bir oydan keyin homiladorlik bo'lgani haqida bizaga uh, telegram orqali kanalimiz orqali ma'lumot yetkazishdi rahmatnomalar bilan uh, undan tashqari yana yana bitta hozir hozir uh, shu kasalim uh, programmada qatnaayotgan kasalim uni ham tarixi juda yam uh, qiziq uh, surxondaryolik kasalim uh, manga u qiz birinchi marta kelganida yoqqan chunki har bitta savolga aniq javob beradi uh, nima deydi u qizdagi ichidagi sterjen juda yam kuchli u qiz bilan gaplashayotganimda nega bu qizda vaginizm paydo bo'ldi ekan degan manda gumon paydo bo'ldi chunki juda kuchli qiz juda yam aqlli qiz самоценkas baland samokritikasi bor kasal bo'lganini bilyapti ayb o'zidaligini bilyapti keyin chuqurroq gipnoza terapiya qilib anamnez yig'ganimizda biz yoshlikda bu qizda travma bo'lganini bildik Juda ham kuchli travmalarni boshidan kechgan va undan tashqari to'ydan 3 kun oldin bo'lajak turmush o'rtog'i tomonidan juda qattiq urilgan ya'ni ham psixologik travma, ham физический travma olgan qiz va buni qarangki mani xo'jayinim lecheniyaga kela olmaydilar, men o'zim boshlab turaydi dedilar biza

yaxshi tomonga tezo'no'zgarish bo'ldida keyin men aytdim endi sizni xo'jayiningiz kelishlari kerak darsga desam xo'jayinlari kelganda xo'jayin eshikdan kirishi bilan qiz o'zgardi 190 gradusga chunki hamma narsa o'sha erini ko'rganida boshlanar ekan. o'sha narsa o'sha travma kalta to'ydan oldin kalta yegani to'ydan keyin juda ham ko'p kalta yegani hammasini eslab o'qizda titrashlar paydo bo'ldi ya'ni men bilgan qiz butkul boshqa odamga aylandi bu yerda nima demoqchiman vaginizm bu beldagi muskullarni bo'ysunmasligi asl tegi на подсознательном уровне ya'ni ich ichida qattiq qo'rquv qattiq stress qattiq подсознательный уровен qanaqadir juda yam kuchli stress yashiringanini bilamiz so'ng biza man bu bu voqeani ko'rganimdan keyin endi er xotin birga -e, er, er, darsga qatnaysizlar alohida o'zingiz kelming deb shart qo'ydim har doim er xotin birga -e darsga qatnashganidan keyin men bilgan qiz o'zgarishi boshladi ya'ni men bu bilan aytmoqchiman birinchi darsga kelganlarida oyoqlarida ko'm ko'k sinyaklar ko'rdim so'raganimda indamadilar keyinchalik bilsam haligacha erkak kishi bu ayolga физический насилие ya'ni urarkanlar bunaqa holatlarda psixolog nafaqat bu qizga kerak balkim erkakka ham psixolog ko'rigan kasal bu ha qanaqa normal erkak kishi xotin kishini urishi mumkin bu qanaqasi bu har xil oilada har xil vaginizm va har xil sababligini bildik va ularni gruppalarga bo'ldik tagida eng tagida kuchli stress jinsiy uh, aloqadagi og'riqlarni tagida stress masalan yana bitta sabab jinsiy aloqa paytidagi og'riqlarni bu erkak uh, kishini xiyonati erkak kishini ayoliga nisbatan uh, qo'polligi uh, bu juda yam muhim rol o'ynaydi ya'ni oiladagi disgarmoniya masalan erkak kishi ayol kishi bilan urushganidan keyin tabiiyki jinsiy aloqada paytida garmoniya bo'lmaydi tabiiyki ayol kishi quruq bo'ladi va quruq bo'lsa tabiiyki og'riq bo'ladi да sabablari juda juda ko'p yana bitta voqea yaqinda bo'lgan er xotin kelishdi işte, 4 e, oy Toray bo'lgan 4 oydan beri turmushda lekin jinsiy e, yaqinlik bo'lmagan ikkalasi e, bilan birga gaplashayotganda aniq ma'lumotga ega bo'la olmadim. juda yam sezilardi shu işte, er xotin uzoq bir biridan Cüday, juda juda ham uzoq e, keyin alohida alohida ular bilan alohida xonalarda suhbatlashganimda asl sababi chiqdi qiz bolani planlari boshqa ekan ya'ni qiz bola o'zini sevgan insoniga turmushga chiqmagan ota onasi tomonidan majburlab bu bolaga ge berilgan va meni planim bu bola bilan ajrashib man baribir o'sha o'zimni sevgan insonimga erga tegish o'shaning uchun man bokiraligimni qizligimni o'zim yaxshi ko'rgan insonim uchun saqlayapman bu yoqda bu tarafdan qarasangiz bu bolani bolaga rahmingiz keladi bola umri davomida pul yigqanda прине yaxshi ko'rib olgan ko'rib yoqtirib shu ayolga bilan turmush qurgan to'ylar bergan xalqqa bunaqa holatlarda psixolog psixoterapevtдa juda yam katta rol o'ynaydi disgarmoniya bu asl disgarmoniya bu oiladagi muammolarni как бы asl sabablari kelib chiqishlari janjallarni tegi hisoblanadi agar oilada garmoniya bo'lsa jinsiy hayotda ham uh, muammo bo'lmaydi farzandlar tarbiyasida ham muammo bo'lmaydida de, uh, va otta, uh, ayol va erkak kishi o'rtasida muhabbat paydo bo'ladi yana bitta sabablardan biri endometrioz да endometrioz bu judayam ko'p uchraydigan kasalliklarni bir e, kasalliklardan biri hisoblanadi uni asl sababini hech kim bilmaydi negadir endometrioz болезнь деловых женщин deyiladi hozirda ishbilarmon aqlli intellektualni уровн baland ayollarda ko'proq uchraydi shaharda yashaydigan ayollarda ko'proq uchraydi qishloqdan kelgan ayollarga nisbatan asl sababini hech kim bilmaydi giper estrog ya'ni o'zini estrogeni haddan ziyod o'shaning uchun mioma endometrioz o'sib chiqqan endometrioz bor joyda og'riq bo'ladi endometriozi bor ayol har doim sindrom хронических тазовых болей ya'ni surunkali O, o, surunkali og'riqqa toz og'riqlarga uchrab yuradi toz og'riq toz og'riqlariga shikoyat e, et shikoyat qiladi to'g'risi endometriozni og'riqlarini ketqazishni bittadan bitta usuli bu homiladorlik yoki klimaks jinsiy um, aloqa paytidagi og'riqlar ya'niis uchun kamaytirish uchun периодический gormonal dorilar bilan hayzni o'chirish yoki bo'lmasa ketma ket tug'ib uzoq emizish taklif etiladi eng zo'ri shu hayzdan hayz ko'rmasa endometriozi bor ayol u qutiladi shu kasallikdan vaholanki koridorda bepushtlik bi bilan kelgan kasallarimizni 90% yo'q 90 emas 75-80% sakson bilan. Juda ham. judayam mu o'ziz okay, hozir javob berib bo'ldiniz mana masalan aytdingizki, kasallik shaharda ko'p uchraydi intellektual odamlarda eng ko'p uchraydi agarda siz chetda yashasangiz viloyatda masalan bittasini tug'sangiz islomda aytgandakke uch yilgacha emizib yursangiz orqasidan yana keyingisini homila bo'lsangiz yana emizsangiz hech qachon sizda endometriyoz bo'lolmaydi chunki har doim gipofiz boshqasi unga подключеный agar siz ilm qiladigan bo'lsangiz bo'lsangizае ichadigan bo'lsangiz sh karyera qiladigan bo'lsangiz albatta sizda endometriyoz bo'ladi demak baribir orivni qoldirish kerak bo'ladi og'ruvni qoldirish uchun o'sha eng zo'r narsa albatta klimus hech kim kutmaydi demak tug'ish kerak uzoq vaqt emizganlik yaxshi bo'ladi lekin bo'lmasam o'sha endmetriozni davolashga ko'rsatilgan mutaxassislar <laughs> tomonidan ko'rsatilgan <laughs> dorilarni <laughs> qabul qilinadigan bo'lsa albatta og'riq kamayadi va yomon bo'ladi muhibahamzaoa bugun mana juda bir o'ylaymanki yaxshi bir <laughs> temani ko'tarib chiqdik bu siz bergan savolingizni o'ylayman ancha ayollarimizga dalda bo'ladi man haligi qo'li o'ynoq erkaklarga ham qarab aytmoqchiman agar bilib qo'yingki har bir ayol kishi xuddi u ona opa singil sizni ham ona tiqqan hech qachon unutmang hech qachon normal erkak kishi ayol kishiga qo'l ko'tarmaydi qo'l ko'tardingizmi siz erkak emassiz agar zo'r bo'lsangiz o'zizdan qatto kuchli erkak bilan mushtlashing mani gapim yoqqan bo'lsa o'ylaymanki hammangiz do'stlaringiz bilan ulashasiz bu biz aytgan suhbatdan zoya shunaqa qiynalib qolgan oilalar eshitib o'zini baxtini topib ketishsa yana ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar